do'stlar, sizlar yana o'sha Xplay kanal do'stlar. Sen qayerda desang, qayerdasan desanglar, qamoqxonadaman do'stlar. Tez-tez yur. Hay hay aka, o'zi yuryapman aka. Kimga gapiryapsan? Yo'q, shunaqa sal tentagis xarakterim bu. Yur tez-tez. Do'stlar, sizlarga o'zi hay hay. Qaysi kommentga kiray? Birinchisiga kir. To'xta, ochib beraman. Kir. Agar joyingdan qimirlasang, o'ldiraman. Hay hay aka. Do'stlar, sen nimaga bu yoqqa bunaqa qamoqxonaga tushib qolding desalar, shahardan meni poraxo'rlikka ayblashdi. Ey amaki, akamisiz, kimsiz, bera keling bir. Nima deysan? Meni unday chaqirma. Shu bir bunaqa odam bu to'rt burchak joyga o'zi zerikadida, bir bironta bir ishingiz yo'qmi? Yo'q ishim. Shu yerlarni sanab, bloklarni sanab o'tar. Oh, oh, hamma joy chirib sasib, tualet yo'qmi bu yerda? Yo'q, jim o'tir. To'xtada, mayli, qiynalma deyapman. Hozir. Aka. Oh, oh. Yebi. Ana shu yer senga tualet. Ey, brat. Qimirlasang o'ldiraman. Ovqat paqot tashlab keting, qanaqa ana bu yerda. Yo'q. Nimaga? Ovqat tashlab keting qay? Yo'q. A few moments later. Do'stlar, sal videoni o'chirib qoldim. Ey mahbus. Ha. Bu yoqqa kel. Hay hay aka. Chiq. Nojo'ya harakat qilishga urinib ham ko'rma. Orqamdan yur. Qorning ochmi yo'qmi? Ha, itdan yo'q. Yur. O'tir ana shu yerga. O'tirib turay? O'tirib tur. Ha. Hozir men senga ovqat olib kelaman. Ha, ha, akajon, rahmat. A few moments later. Tezroq ye ana shuni. Vau, ovqat. Bittasini Ovqat. faqat. Ovqat. Vau. Vau, mazza qildik-da aka. Rahmat lekin aka. To'ydingmi? Ha, aka to'ydim. Ye tez-tez. Hali Idin nahvi degan so'zlardan. Qochdik do'stlar, qochdik. Sen nimaga bu yerdasan degan voy, bo'l aka, bo'l. Bo'l. Sen nimaga bu yerdasan? Ortingga qayt. Do'stlar, ko'rmadi, bizani ko'rmadi hali. Hali qo'yish. Qayerda bo'lishi mumkin? Mendan uzoqqa qochib keta Do'stlar, sen bu yerga nima kirib qolding desanglar, meni poraxo'rlikda ayblashdi. Qanaqa poraxo'rlik desanglar, man bir Ha, ovozing eshitilyapti. Yaqin oradasan. Men seni ko'ryapman. Do'stlar, u meni poraxo'rlikda aybladi. O'sha uchun men politsiyalar ay ay oyog'im. Bo'li bo'li bo'li, urmang urmang bo'li. Yur orqamdan. Qayerdansiz? Endi seni lavaliga qamayman. Yo'q, men isib ketaman aka. Menga qiziqtirmaydi bu. Nima Nima deding? Ey, haydanim akajon, haydanim. Haydanim aka. Aka o'zi kiravtida ekanda do'stlar. Kiravtida bo'lmaganda o'zim sochib qo'yaman. Men seni topdim. Tualetga kirib chiqay, tualetga kirib chiqay. Meni izim bilan kirasan. Tualetmi bu? Yo'q. Nima edi bu? Bu yer tualet emas. Ha, bu gaplashadigan xonachaki. Men oila a'zolarimdan bironta kishi kelmadimi? Yo'q, bu yerda tualet yo'q. Ishla tez-tez bo'l. Qayerda ishlayman? Oshxonada ishlaysan, yur. Mana keldim, oshxonada nima ish qilaman bilmayman. Assalomu alaykum, yigitlar aka, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Sandiqlarni tekshiraverdik. Ha, mana tualetda ishlanib qoldim-da. Keldingmi? Ha, keldim. Endi mana bu tortlarni yig'ishtir tez-tez. Ha, bo'l, bo'l, hozir yig'ishtiraman. O'zim yeb qo'yaman-da. Tez-tez bo'l. Ko'p yema, qorning og'rib qoladi. Bu bizani ishlatmaysizmi aka? Kel deyapman men senga. Ha, boryapman-ku. Mana bu yerdagi sandiqlarni buz va qaytadan qo'yib chiq. Eshik helikopter qilib ochaymi eshikni? Nima qilib ochay? Pizas kuchaygan. Topor bering qo'liga, topor bering. Qo'lda ishlaysan. Mayli, sen kechiraman, topor beraman. Xo'sh. Mana sen uchun. Nimaga bu yerda odamlar yo'q boshqa? Hamma ishlayotibdi. Axay, Hozir kech bo'lsin qaytishadi. Hozir qaytishadi, sen shu yerda ishlab tur. Hay, Tushundingmi? Mana bu yerda Hay. qochadigan bo'lsang, o'ldiraman bola. Hay, hay bo'l. Qaqqadir polna ochiq joyga kelib qoldim man do'stlar. Polna ochiq joyga kelib qoldim, boki. Umuman ana man zerikkanman, qarang. Savq ishlatishyapti do'stlar. Hozir do'stlar man narsalarni joylashtirgandan keyin videoni davom ettiraman. A few moments later. Amaki bo'la narsasini ketdik do'stlar. Uyga bora, yotoqxonaga boraylik. Uyda yotibman. Assalomu alaykum, brat, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, o'zing yaxshimisan? Bo'la, brat. Yaxshi. O, bilan kelyapti. O, kim bilan gaplashyapsan? Ha, mana. Hali mahbuslar ishdan qaytgani yo'q. Ishingni tugatib bo'ldingmi? Ha, tugatib bo'ldim. Man bilan mana bir ko'chaga olib chiqmaysizmi? Yo'q, ko'chaga olib chiqmaymiz. Ko'chaga olib chiqish vaqti ertaga. Hozir esa xonangga kel. Tez bo'l. Senga vazifa topib qo'yganman. Hoy, qayerga ketdi? Axay bir ko'cha ham mana bu yerda basketbol o'ynaydigan joylar bor ekan. Qochdik, qochdik do'stlar, qochdik. Bu qochdik. Bu akani tutildimmi? Tutilding. O, qochdim do'stlar. Ana tepasiga chiqib qoldim. Qochamiz, qochamiz. Ay. Qochamiz do'stlar, qochamiz. Qayergacha qolarding? Ay. Banditku bu. Ay. Oyog'im sindim. Oh, Ha, ushlandingmi? Bo'ldi, bo'ldi. To'xta, Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, qaytib kelmayman, bo'ldi. Qayergacha qochmoqchi eding? Ortimdan yur. Ana bu yerda turibsiz-da siz amaki bu. Yo, sal issiq o'tdimi deymanda boshimdan. Kir tez-tez xonaga. Aha, bo'ldi, bo'ldi, kirdim mana. Kirdingmi? Ha, kirdim. Siz ham bu yoqda o'tiribsiz. Yalang oyoqqa o'xshab. Do'stlar ko'rib turibsizlar. Mana shu yerga kirgizib qo'yishdi. Bu yoqqa chiqib ketsa bo'lar ekan. Ne nara bu kishi? Mana qo'chamiz endi. Do'stlar, hozir videoni davom ettiraman. Ha, ana sen qayerdasan desalar, yuribman hozir men oldiga cho'qirda shunaqangi kaltak yedim, tayoq yedim-da. To'g'risi gapda. Oho, hamma ishdan kelibdim deyman-da. Hamma ishdan kelibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, brat? Yaxshi yuribsizmi? Ha, yaxshi, o'zing yaxshimisan? O'ladi, brat, o'ladi. Quyga ketyapsanmi sen? So'kyapsanmi? Ha? So'kyapsanmi? Ha? Senga gapiryapman. Ay. Qayerga ketgan eding? Nega qochding? Sen buning uchun jazolanishingni bilasanmi? Men seni oldin olsam, sen ammo unday qilyapsan. Endi seni jazolashga majburman. Tushundingmi? Ishlatasizlarmi meni, brat? Ha, ishlataman. Oy, billahi. Do'stlar ko'rib turibsizlar. Assalomu alaykum. Oho, mana politsiyalar chiqdi. Ha. Seni birinchi ish oson. Qanaqa ish? Lekin uddalay olsam bilmadim. Mana shu tortlarni oshxonadagi har bitta stolga bittadan qo'yib chiq. Oshxona qayerdaligini bilasanmi? Ha, bilaman. Tez-tez yur. Kelaylik oshxonasi. Ha, mana, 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 ana shu yerlar edi. Qani buni? A, brat, oshxona qani? Hozir. Men ham yangimanda. A few moments later. Assalomu alaykum, yaxshimi? Har bitta stolga bittadan qo'yib chiq. Tez-tez bo'l. Do'stlar, bu yerdan qochamizmi deymanda. Nima deysan? Ay, yo'q, ey. Kimga gapiryapsan? Ey, o'zimga o'zim gapiryapman. Ey. Buni stolga ham qo'yib. Ishchilar charchashgan. Mana, o'lib yesin o'sha ishchilaring. Nima deysan? Ya, havo issiq. Kel va har bitta sandiqni to'ldirib chiq tort bilan. Bo'ldi, bittasiga qo'ysang yetadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, brat, qo'ydim hammasiga. Orqamdan yur. Orqamdan yur. Bu do'stlar, sizlarga bu mahbusda davishi eshitilyaptimi, yo'qmi, lekin men bu bilan gaplashib yuribman, seriyozna gapda. Brat, Ha, qayerga olib ketyapsiz? sen endi qattiq jazolangansan. Ha, mana bu yerdan chiqasiz, brat. Qayerdan? Men orqamdan yuring, men sizdan oldin bildim, men bu qamoqxonadan qanday chiqishni. Nima? Tek daraja bergan. Bu yer ataylab shunday qo'yilgan. Ay. Sakrab o'tirmayapsanmi? Ey, brat, girijam bu da, girijam bu. Girijanga tupurganman, tez tez. Do'stlar, bu yerdan Qayoqqa ketding? Do'stlar, bu yerdan qochib ketishimiz kerak. Do'stlar, qochamiz bu yerdan, qochamiz. Mana bu yerda. Hammang chiq, hammang chiq, hammang chiq. Chiqinglar, chiqinglar, chiqinglar. Ay, chiqinglar, chiqinglar bolalar. Chiqinglar, hammang chiq. Hoy, nega buni ochib chiqyapsan? Qanisan? To'xta deyapman. Ha, qochdik. O'ldirib qo'yamiz mana. Do'stlar, o'tyapti. Qoch, qoch. Ay, ay, ay. Do'stlar, qochdik, politsiyachidan qochdik. Politsiyachi ham baloni ham bilmagan. Mana, aha, do'stlar, qochdim. Oxiri qochdim. Mana topolmay desam bu kellikka. Qochdik. Qochdik do'stlar. Kechiring brat. Brat, kechiring. Qayoqqa qochar eding? Brat. Brat beli. Taslim bo'lasanmi yo'qmi? Yo'q. Taslim bo'l. Brat beli, brat. Qayerga qochyapsan? Qayerdan kerak qochayotganni. Toza bir hid bola ekanizda. Qochdik. To'xta, chumon. So'kmang, so'kmang. O, labirint. Labirintda huy topaman. Mana do'stlar, ko'rinmayapman unga. Ayla kira. Ay, orqadan kelibdi, qanday keldi bu do'stlar? Qani? Qanisan? Tepada. Men kreativda edim. Akajon, bo'ldi aka, urmang. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, brat. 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 Ay. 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 Mana tirildim. Uf, qayerdan tirildim? Qanaqa joy ber? Qanaqa joy? Kelyapti, kelyapti, kelyapti. Hozir qayerga ketyapsan? Endi bu yerdan qocholmaysan. Bu yoqda man necha kun qilaman, brat? O'ylab ham ko'rma. Mana bu yerda tualet. Qani? O, o, ochmang eshikni. Tez-tez bo'l. O, o, mazzalar. Ha, brat. Mana shu yerda qolasan, jazoing uchun. Agar o'z Ha, bironta bir menga bir o'yinchoq-bunchoq narsalar tashlab keting yeyishga. Ha, keyinroq faqat. O'z aybingni tushunib yetsanggina bu yerdan qo'yib yuboramiz. Tushundingmi? Brat, iltimos sizdan narsalar tashlang. Brat. Mayli, seni kechiraman. Bu yer bedrock, bilasan, sindirib bo'lmaydi. Ammo sen harakat qilishing kerak. Shuning uchun men senga topor qoldiraman. Bo'ladimi? Topor? Sizni nima qilib o'ldiray? Nima qilib? Ha, o, o, kirka ham qoldiring, brat, kirka. Ol shuni. Qani topor? Bo'ldi endi. Idi narahada. Nima? Idi narahada da keting degan. Hozir ketishni ko'rsataman. Kirka bu yerda, kirka. Aqot tashangman. Nogironga o'xshaymanmi sizga? O'xshayapsan chota. Ol tez-tez. Hay, hay, brat, mayli, davay. Men va nihoyat qochdim. Haylo, haylo. Ha, men seni ko'rdimmi? Qoching, do'stlar, qoch. To'xta. Qochdik do'stlar, butunlayga qochamiz bu yerdan. Men seni tutdimmi? Nima qilyapsiz, brat? To'xta. Oy. Brat, mana jon yeyibsiz-da, qaymisiz? Qochdik do'stlar. Yo'q, yo'q, oyog'im, ana oyog'im nimadir yo'q. Yo'q, yo'q. Beli, beli. Men seni tutdimmi? Bo'ldi, qochmayman qayta. Yana qochasanmi? Yo'q, yo'q, qochmayman qayta. Ha, yana bir marta qochsang, ko'rasan, yo'q qamoqxonada. Oy, assalomu. Иди нахуй. Nima deding? Do'stlar, hozirda men videoni tugatmasam bo'lmaydi. Va agar bu meni kameram borligini bilib qolsa, kameramni ham olib qo'yishi mumkin. Shu joyda video tugaydi do'stlar. Keldi. Hammaga xayr.